Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar. Biz Agrobank hududiy filialidan chiqdik. Yaqin Namangan tuman Agrobank hududiy filiali mana shu biz Mehnatobod kanaparayda, xususan mana shu 11 ta mahalla biriktirilgan bizga, jami shu Agrobankimizga. Shundan Mehnatobod mahallasi ham bor. Bizda bugungi kunda 4 ta yo'nalishda kiritim berganmiz. Asosiy mana ishsiz fuqarolarni o'zini o'zi band qilish uchun, biznesni boshlash uchun o'sha birinchi kiritimiz bor. Birinchi biznesga birinchi qadam u 5 million so'mda beriladi. Uni muddati 1 yil muddatga o'sha biznesni yangi boshlamoqchi bo'lgan tadbirkorlar. Endi ikkinchi kiritimiz bor. Biznesga ko'mak, u 4 yil muddatga beramiz. Uni 6 oy imtiyozli davri bor. Yillik foizi ayol kishi bo'lsa kredit oluvchi 23%, erkak kishi bo'lsa 25%. Endi fuqarolash kafillikka sal muammo bo'lganligi sababli sug'urta qilib ham berganmiz ta'minotiga. O'sha ta'minotini sug'urta qilsak ham bo'ladi. Yana 3-yo'nalishda kiritimiz bor. Mahalla loyihasi degan kiritimiz bor. Uni 5 yil muddatga beramiz. Maksimal summasi 50 milliongacha. 2 yil imtiyozli davri bor. Uni endi asosan 50 milliongacha deganing uyda tikuvchilik qilishi mumkin, orqasida uyda ortiqcha joy bo'lsa, tomorqasiga issiqxona qilishi mumkin, ko'chatchilik qilishi mumkin, chorvachilik qilishi mumkin. 4 ta 5 ta yo'nalishga asosan qiladi. Bularni asosan endi mana 50 million bo'lganligi uchun biz asosan kafillik qilibdik, ta'minotiga jismoniy shaxs kafilligini qilibdik. Endi buni haligi kartaga o'tkazib beramiz, ta'minotchi aralashmaydi. O'sha plastik kartaga o'tkazib beramiz. O'sha plastik kartaga tushgandan keyin endi o'zini ehtiyojini bozorga borib, o'ziga yoqtirgan chorvachiligini ham, tikuv mashinalarini ham bo'lishi mumkin. Endi yana bitta 4-yo'nalishda kiritimiz bor. Bu tadbirkorlar bilan MCJlarga beramiz, firmalarga 312-sonli prezident qaroriga asosan ajratiladi. Bu kredit hozirgi kunda bizni toifa qilib berilgan 5 ta toifada beriladi. Bu asosan mana Yangi Namangan tuman, Namangan shahar, Davlatobod hududlari birinchi toifa bo'lganligi sababli 23% dan beramiz. Hozirgi kunda 6 yil muddatga 2 yil imtiyozli davr bilan berilganmiz. Ayol kishi bo'lsa 21%, MCJning rahbari YTT bo'lsa, erkak kishi 23%. Endi u asosan faoliyat yurib turgan, faoliyatini boshlaganiga 1 yil bo'lgan bo'lishi kerak. Endi bitta ikkita ishchi o'rni bor, ishlab turgan bo'lsa, uni kengaytirish uchun kafillik asosida 100 milliongacha berganmiz, garov asosida 300 milliongacha berganmiz. Endi buni kreditlarni endi mana fuqarolarga qiyin bo'lmasligi uchun 11 ta mahallamizga biriktirilgan bizga Agrobankda 11 ta mahallada har bittasida mahalla